islomda bir kishidan narsa so'rashlik tavakkulga zid emasmi yo'q mana shu narsa ham odamlarni ko'p noto'g'ri tushunchaga boshlab qo'yibdi shekilli odamlardan bir narsani so'rash shirk bo'lib qoladimi deganlar ham bor bu yerda tavakkulga zid deyapti bittasi rosa aniq misollar bilan yozibdi internetga yo'lda ketyapsa bir salafan xaltachaga ehtiyoji tushib qolibdida gu'r sotadigan odamdan bitta xalta hmm. <laughs> <degen, gülüyor> bering desa beribdi oliolib endi man mushrik bo'lib qoldim degan mushrik bo'lib qoldim degan xayolga kelib manga xat yozibdi yo'q unaqa emas axir unaqa emas e'tiqodda manga palon narsa beradi xudo berolmaydi palonchi beradi desa uni keyin yomon bo'ladi bo'lmasa bunaqa bilan hayot kechirib bo'lmaydi inson bir biri bilan hamkorlik qilish kerak bir biriga bir narsa berish kerak olish kerak rasulullo akram alayhissalotu vassalom yahudiylardan o'n qarz olganlar axir vafot etganlarida u kishini urushga kiyadigan sovutlari yahudiyni uyida garovda turgan edi bunaqa noto'g'ri talqinlarga o'tib ketmaslik kerak hayot davomida qanaqa qilib bir odam ikkinchi odamdan yordam so'ray olmaydi shirk bo'lib qoladi deb bu mutlaqo mumkin emas narsa shirk yana aytyapmizki aqidada ollohdan boshqa manga quvvat beradi yoki u beradi bu beradi degan ma'nolarni noto'g'ri e'tiqod qilish ollohdan boshqaga mana bugun ham aytdik ha? bag'ishlab bir ishni bajarish bo'ladi